Assalomu alaykum ahli yaxshilar. Butun O'zbekistonimizning saxovat beshalari. 12 yoshli Muhammadjon bugun dard bilan sinovda. Biz esa uning dardiga shifo so'rab, duo va mehr bilan yonida bo'laylik. Befarq bo'lmang xalqim. Bir bolaning umidi sizning ezgu niyatingizda. Allohim ota-onasiga ilohim kuch-quvvat bersin. Shu bolaga yordam qo'lin cho'zing xalqim. Bir bolaning ko'zlarida dardli savol. Taqdir unga erta soldi og'ir yukni. Muhammadjon sabr bilan kutar kamol. Shu bolaga yordam qo'lin cho'zing xalqim. Yurak titrar onasining ohlarida. Tunlar o'tar umid bilan, yoshlar bilan. Bir ezgulik ming shifoga teng bilsangiz, shu bolaga yordam qo'lin cho'zing xalqim. Jon qiynalar, joni sarak, jon azobda. Yashash uchun kurashmoqqa jon topmoqda. Murg'ak qalbga davo bergin yaratganim. Shu bolaga yordam qo'lin cho'zing xalqim. Yaxshi inson saxiylar ham oshib borar, ozmi ko'pmi ehson berib yosh o'qar. Jannat uchun yo'llarni ochib borar. Shu bolaga yordam qo'lin cho'zing xalqim. Muolaja boshlanmoqda, duo qiling. Shifo topib tik oyoqqa yurib ketsin. Dardni bergan shifosini berar Xudo. Shu bolaga yordam qo'lin cho'zing xalqim. Shu bolaga yordam qo'lin cho'zing xalqim.